Shering nomi Bobur. Amir Temur merosxo'ridir bu Bobur. Dunyoda oliy sarkarda va har nega qodir. Bir qo'lida adolat qilichi, bir qo'lida qalam. Andijondan ketgani bir umr qildi unga alam. Afg'oniston kezdi u, ona yurt sog'inchida armonlarni sezdi u. Hindistonni qildi bo'ston, lekin emas edi u O'zbekiston. Yozdi baytlar ming asrlar o'qib aytilar. Qurdi qasrlar, turdi mana ko'p asrlar. Binolarni qurdi bu keng gumbazli. Bu olamga qoldirdi meros arzigulik. 300 yil obod etdi Hindiston. Hindistonni qildi Bobur bo'ston. Shu o'tgan asrlar dunyo xalqi Boburni xotirlar. O'zbek farzandi edi bu Bobur. Dunyoga ko'rsatdi o'zbek farzandi nelarga qodir.